assalomu alaykum hurmatli zamondoshlar vatandoshlar ibn sinoning tip qonunlari asari barchamizga ma'lum va mashhurdir va dunyo olimlarining e'tiboridadir va bu qonundan tashqari yana bir nechta salomatlikni saqlash va kasalliklarni davolash bo'yicha bir nechta asarlar to'plami bo'lib shulardan biri urjuza asaridir murjuza degani tip haqida sheriy asarga aytiladi va yana aytiladiki ibn sinoning tibbiy risolasi deb ham keladi ya'ni bu suryoniy tildan olingan bo'lib tip qonunlari to'plami deb ataladi va bu rajaz bahrida yozilgan she'riy asarga aytiladi bu qo'limdagi asar 1987 yil o'zbekiston fanlar akademiyasi qoshidagi abu rayhon beruniy nomidagi shaxsnoslik instituti tomonidan demak taqdim etilgan kitobni nashrga tayyorlagan va tarjima qilganlar hikmatullayev va karimovlardir demak kitob haqida kitob eron shahrida yozilgan bo'lib ustozimiz abu ali ibin sinoni abu husayn ali ibn al husayinga atab yozganlar ya'ni o'sha şey zamonlarda demak bu ilmni tip ilmining judayam sayoz va qoloq bo'lishi demak odamlar ozgincha o'rganib olib o'zini shayxlik maqomiga ham chiqargan ya'ni kitobni boshida kirish qismida muqaddimasida aytadilar ustozning o'zlari shunaqangi zamonlar bo'lgan ekanki odamlar ozgincha tip ilmini o'rganib shunchaki boshlang'ich bir bo'laklarni o'rganib o'zida de, demak ustozlik olimlik o'zini shunaqa qilib kıl, demak ko'rsatgan ekan ya'ni shayxlik shayxlikni davo qilgan ekan yana ustoz aytadilarki man shularni barchasini bilib turib barchasini ko'rib bilib turib man bu kitobni deydilar qadimgi e, yunon hakimlarining uslubi va odatiga ko'ra sharif said abu husayn ali ibn al husaynga baxshida qildim deydilar va bu kitobda aytadilarki agarda kim shu kitobni yaxshilab o'qib o'rganib olsa shu davolash paytida demak o'sha kim yaxshi davolayapti yana kim yolg'onchi yana kimning e, ilmiy quvvati baland va yana kimniki fahmlashi yaxshi e, ilmiy xazinasi yuqori mana shularni barchasini bilib oladi deb aytadilar demak man sizlarga barcha salomatlikni saqlash va kasalliklarni davolash va tadbirda yo'l qo'yiladigan xatoliklarni oldini olish hammon borasida qon oldirish borasida va yana bir nechta salomatlikka oid bo'lgan ma'lumotlarni berib boraman